بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يسر لنا القرآن القائل في كتابه فاقرأوا ما تيسر من القرآن qur'oni karimni bizga o'rganishni oson qilib qo'ygan va qur'ondan muyassar bo'lganicha o'qinglar deya amr etgan allohga hamdu sanolar bo'lsin sizlarning eng yaxshilaringiz qur'onni o'rganib uni boshqalarga o'rgatganingizdir qur'onni o'qib o'rganinglar deya siz bilan biz ummatlarni allohning kalomiga bog'lab ketgan rasuli akram alayhissalotu vassalomga dur dua salovatlarimiz bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz qur'on muxlislari olloh subhana va taoloning fazu marhamati mana valayali ashr o'n kechaga qasam deb nomlangan o'n kunlik qur'on o'rgatuvchi dasturning oltinchi kunida siz bilan diydorlashib turibmiz o'tgan kunlar besh kun ichida biz e, eng muhim qoidalarni bir qanchalarini o'rganib o'tdik hozir hisobda davondan oshib o'tyapmiz mana endi bu davondan oshib o'tayotganimiz bo'ladi inshaalloh bu buyog'iga yana ham oson bo'lib ketadi bugungi o'rganadigan mavzuyimiz ham juda oson o'tgan galgi e, darsimizda biz tashid va tanmin qoidalarini o'rgangan edik bugun esa imloga doir imloning xususiyatlariga doir qoidalarini o'rganib o'tamiz bular demak to'garak ta hamda alfiya vav va alfiya ya mavzulari mana shu uch qoidani biz e, bugun batafsil o'rganib o'tamiz to'garak ta deb nimani aytiladi ta undoshi biz hammamizga ma'lum o'zimiz yaxshi bilib olgan baning yonki yani ning shakldoshi bo'lgan harf bilan ifodalanadi odatda mana ta undoshi arab alifbosida arab imlosida mana bu shakl bilan ifodalanadi endi buning tuslangan shakllari ham bor aytaylik so'z boshidagi shakllari so'z o'rtasidagi shakllari so'z oxiridagi shakllari va hokazo lekin ayrim so'zlarda ta undoshi o'tgan safar o'rganganimiz tanvinga o'xshab bir aytilib bir aytilmaydigan xususiyatga ega bo'ladi ya'ni ayrim so'zlarning oxiriga so'zning o'zagida bo'lmagan balki so'zga qo'shimcha ma'no qo'shimcha bir e, ishoralarni yuklaydigan ta ham so'zlarga qo'shilib ishlaydi bunday ta masalan aytaylik bir misol masalan jannatun so'zi mana bu so'zda so'zning o'zagi mana shu janna lekin gohida janna deb gohida jannatun deb qo'shimcha bu so'zga ma'no yuklaydigan harf qo'shilib aytilishi holatlari bor yangi qo'shilayotgan ta yangi qo'shilayotgan ta gohida ta bo'yi aytiladi masalan janna jannatun jannatun tajriaytaylik yoki jannatu al firdavs misol uchun bo'lsa jannatul firdavs deyayotganimizda t aytiladi lekin bu jannat so'zida agar jannat so'zida biz to'xtab aytmoqchi bo'lsak jannat deb h e, qilib to'xtaymiz shuning uchun bu vaqf qoidasida ikki uch kundan keyin yana buni ustida e, alohida to'xtaymiz ana demak gohida ta gohida ha deb aytiladigan ta undoshini yozuvda ifodalash uchun demak yechim topish kerak bo'ldi buni qanday yechildi buning uchun imlo ustozlario imlo asoschilari demak bu ta gohida haga ekanmi ha shundoq unda biz bu tani hadan yasaymiz deyishdi işte. ana to'garak ta degan yangi bir harf binoga keldi haning so'z oxiridagi shakli ishlaydi nega desa bu so'z oxir bu mana bu qo'shimcha ta bu faqatgina so'z oxiriga qo'shiladi hamma so'zga ham emas ayrim so'zlarga qo'shiladi qo'shilganda Koşul ham u faqat so'zning oxiriga qo'shiladi so'zning oxiriga qo'shilganda u gohida ta bo'yi talaffuz aytilsa gohida demak haga aylanib ham ketar ekan ana uni biz ha bilan ifodalaydigan bo'ldik faqat hani biz tagga aylantirishimiz kerak buning uchun nima qilinadi buning uchun taning nuqtalari haga yuklanadi mana shu bilan jannatu aytaylik jannatun jannatun degan so'z mana shunday yoziladigan bo'ldi nega bunday yoziladi desa haligi aytganimiz birinchidan bu ta so'zning asl o'zagidan emas qo'shimcha ta qo'shimcha bo'lgani uchun doim ham ishlamaydi gohida tushib qolib haga aylanib qoladi ana shuning uchun buni ha bilan ifodalashga kelishilgan mana shundoq qabul qilingan imloda va u faqat so'zning oxirida kelgani uchun doimo ha harfining so'z oxiridagi shakli bilan keladi yana bir misol masalan so'z oxirida e, ha harfi yolg'iz shaklidagi suratda ham yoziladi masalan aytaylik qurratun so'zi masalan ro harfi bilamiz o'zidan keyingi harfga qo'shilmaydi qurro bo'lsa ana bu joyda ha harf shaklida yana ta harfi yoziladi bu ta, ha to'garak ta deymiz buni ba'zilar yani buni ha shaklidagi ta deb ham yuritadi qurratun mana qurratun deb o'qiladi en de endi ikkala taning o'rtasida yana bir farq bor mana bu cho'ziqta cho'ziqda agar qo'sh fatha yuklansa unga o'tgan safar biz o'rganib o'tdik harfga qo'shib fatiha yuklanganda unga e, alif orttiriladi masalan aytaylik baytan so'zi fir'avnning ayoli duo qiladi robbi robbim menga o'zingni huzuringda bir uy bino qilib bergin deydi daabayt ana shu oyatni tafsirida bir hozir hayolimizni ham bir yangilab olamiz shubahani mufassillarimiz aytadilar nega iydakaiyndaka baytan fl huzuringda bir uy jannatda bo'lsin deyapti desa qarang bu yerda juda katta balog'at odob va hikmat juda ishoralar ko'p ekan parvardigor u jannatda bo'lish keyingi o'rinda muhimi sening huzuringda bo'lsin u maqom sening huzuringda bo'lsin va u albatta sening huzuringda mo'minlarga beradigan darajalaring joylaring jannatdada jannatda bo'lsin shuning uchun robbim jannatda o'zingni huzuringda uy bergin demagan ekan robbim o'zingni huzuringdan huzuringda huzurinde bir uy bergin u jannatda jannatda bo'lsin ana o'shanda baytan so'zi ishlaydi Bana bu yüzden biz alif ne görüyoruz? Lekin aytaylik bana ıı, şuna kadar ıı, ta, ıı, an tanımini bilen kele yetken tüm gerek tanı alıyorduk. mesela. hayyatan deylikosak o'qsak. hayyatan deb o'qsak mana bunga alif sig'adimi yo'q alif sig'maydi shuning uchun ikkala taning o'rtasidagi bitta farq bu to'garakta an fathini olganda ham u unga alif qo'shilmaydi Tanvinni bevosita ko'taradi Iı, ta esa bu antaminni olgan paytda u alifga muhtoj bo'ladi buning boshqa asosiy bir sabablarini inshaalloh vaqf haqida gaplashganimizda aytib o'tamiz mana bu lavhada biz hozir gaplashgan gaplar ayni o'zi takrorlangan mana ha harfidan qanday qilib toy marbuta to'garak ta yasalishi haqida gap ketadi va demak tayanch sifatida alif ya yoinki ya orttirilmaydi balki to'garakda o'z bevosita tanvinni o'z ustiga e, oladi mana masalan tavbatan humazatan so'zlarini ko'rishimiz mumkin endi mana mashq qilishga o'tamiz bismillahi rohmanir rohiym rohmatan رحمة. رحمة. وصية. همزة. أمة. قبة. madinatun samarotin jannatun demak mana shu so'zlar to'garak talar tagga ta misol bo'ladi bundan keyin yana bir e, mustaqil o'qish uchun ham mashg'ulot berilgan uni oldin aytganimizdek videoni qotirib olib yoinki surat shaklini olib mashq qilinadi endi alfiya ya va alfiya vov degan qoidalar haqida alfiya ya va alfiya vov nima degani ya'ni alf o'rnidagi ya alif o'rnidagi vov degani alifning yozuvdagi eng asosiy xizmati nima edi eng asosiy xizmati cho'ziq a unlini anglatish edi misol uchun mana biz misol bilan buni ko'rib chiqamiz alif masalan ashqoha deylik

vov wow bilan va ya bilan ifodalash holatlari ham bo'lgan va bu hozirgacha davom etib keladi demak ya vov wow harflari alifning o'rniga xizmat qilishi mumkin unda ular faqatgina a unlisnig cho'ziq ekanini anglatadi xolos ashqohani masalan ya bilan yoziladi demak ashqoha ashqo aslida bu alif bo'lmaydi u i hozir tushuntirib yozamiz ashqoha mana shundoq mana shu joyda ya go'yo alifni o'rnida xizmat qilyapti mushafda mana shu yo aynan alifga xizmat qilayotgani alif o'rnida xizmat qilayotganini aniqlab ta'kidlash uchun bunga nuqta qo'yilmaydi e'tibor beramiz keyin ustiga alifcha ortib qo'yiladi mana mana shu alifcha bu ya alif o'rnida alif qilib o'qiysiz faqat a auini cho'ziqligini anglatyapti degan ma'noni anglatadi yoki mana hammamiz biladigan zakatun so'zi zakatun so'zi aytaylik alif bilan yoziladi zekatun Zekatun Lakin Kur'an-ı Kerim'de zekatun sözü vav'lu ile yazılır. Zekatun endi bu yerda ham zaka zakavatuns bu zakatun mana vav wa, alifni bildiryapti mushafda buni ham alifga xizmat qilayotganini alif o'rinda xizmat qilayotganini anglatish uchun ustiga buning ustiga ham alif orttiriladi alifcha alifcha orttirilsa demak bu vav cho'ziqni cho'ziq a cho'ziqan anglatib kelyapti deb tushuniladi buni qayerdan bilamiz yana deyilsa ya'ni agar belgi qo'ymasa ham aytaylik alifcha qo'ymagan taqdirda ham qandoy bilsa bo'ladi desa buning belgisi shuki bu ya va vavlar fathadan keyin keladi mana fathadan keyin keyin kelsa ustida hech qanday belgi bo'lmasa agar alifcha bo'lmaganda masalan hech qanday belgisiz yozilsa aytaylik aynan mana bu shaklda yozilsa alifchasiz yozilsa bu tamom bu alf xizmatida kelayotgan bo'ladi nega desa u fathadan keyin hech bir olsa, belgisiz kelyapti agar sukun orttirilsa yo boshqa bir belgi bo'lsa u boshqa gap edi belgisiz holatda agar fathadan keyin kelsa u demak cho'ziq ni anglatayotgan bo'ladi mana biz ekranda ham misollarni ko'rishimiz mumkin masalan yatm so'zi mana tadan keyin ya kelyapti lekin alf a qilib o'qiladi yatama hmm. ashqoha yozib ko'rgan misolimiz hayatun so'zi mana qur'oni karimda mana shundoy yoziladi hayatun zakatun qur'oni karimning imlosi haqida ham inshaolloh olloh nasib qilsa bir vaqt soat kelganda bafurja gaplashamiz qur'oni karimning imlosida ham juda katta ilm bor rasmul mushaf degan alohida ilm alohida fanga aylangan hozirgi vaqtda ayniqsa juda chuqur o'rganiladi bu borada sahoba ikromlarga alloh va taolo juda katta bir ulug' fahm bergani va sahobalarning rasululloh akram alayhi vassalomning huzurlarida yozilgan qur'onni saqlab qolishga jon jahdlari bilan harakat qilganlari shuning evaziga mana bu e, istilohlar hozir siz bilan biz o'rganayotgandek saqlanib qolgani bu bir alohida e, ilm e, sifatida o'rganiladi hozircha mana shu biz o'qishimiz uchun mana shu ma'lumotlar kifoya qiladi endi mashqlarni qilishga o'tamiz ta'kidlab aytaman va vau alfiyaning va alfiyaning misollari bor yo'g'i o'zi shu qurondan qur'ondagina bu va va alfiya qur'ondagina uchraydi va qur'onda faqat mana shu so'zlarda bor va boshqa so'zlarda boshqa so'z yo'q o'zi biz bularni bu mana birinchi alfiya vani o'qib olamiz chunki uning misoli juda ham kam mana shu borgina so'zlar مس ألفية يعنى مثلاً على ونكين أمس حياة حيوات أمس أنا بو حياة اقل مية حياة دي بقول صلاتون صلاة صلوات أمس صلاة بو ألف صابده زكاة زكوات أمس زكاة ألف بولد منات منات دمك بو الوهم ألف بوليات يبت مشكات فيها مشكات مشكات غادات أنا بULAR ألفية وونين دمك باريو قرآن كريم نجشرة دي ديان مصادر بولد أنت بولادة عند ألفية يا أستدة ما شغلاتكش كأتمس ala ala bir narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak ya harfiga nuqta qo'yilishi ham qo'yilmasligi ham mumkin ba'zan qo'yiladi ba'zan qo'yilmaydi mana bu so'zlarda ham kompyuter e, avtomat ba'zi biriga qo'yib ba'zi biriga qo'ymagan ya'ni shriftning xususiyatida shu narsa bor ekan imloda ham shu narsa bor ko'pincha yani ostiga nuqta qo'yishmaydi

يتزكى أعطى تتمارى يمنى تولى أنا <applause> شو بلان الفية يا أستدقى mashg'ulotimiz ham yakuniga yetdi bu birgalikda qiladigan mashg'ulotimiz albatta mustaqil mashg'ulot ham qilishimiz kerak ana o'sha mashg'ulotni sizlarga inshaalloh biz aytganimizdek e, suratlarini yetkazamiz bu joyda xulosa sifatida mana bu e, matnni o'qib chiqamiz alfiya, wa, asasen, khasbolu, alfiya ise, va asosan qur'on yozuviga xos bo'lib faqatgina mazkur kalimalardagina topiladi alfiyaya esa arab imlosida keng qo'llanadi va qur'oni karimda ham juda ko'p uchraydi alaf arab imlosida umuman bor ularning ustidagi alifcha faqat mushaflardagina qo'yiladi demak yuqorida ko'rganimiz alifcha bu faqat mushaflarda topiladi o'zi arabcha kitoblarda ko'pincha harakatlar ham qo'yilmaydi agar harakat qo'yilsa ham alifchasi qo'yilmaydi masalan ba'zi bir matn kitoblarda harakat qo'yiladi lekin alifcha yo'q alifchani joyiga qarab uh, o'qiguvchi haligi aytgan qoidamizga ko'ra fathadan keyin harakatsiz kelayotganligidan bilib uni alfiya ya qilib o'qiydi vav va ya harflari yozuvda to'rt xil vazifada keladi ularning yozuvdagi vazifalari ushbular birinchi vav va ya undosh tovushlarni ifodalaydi masalan alayhim deganimizda alay undosh yuvas isu undosh bu ya va wa, vov harflarining asl vazifasi hisoblanadi ikkinchisi cho'ziq u va i unli tovushlarini ifodalaydi ya'ni vav cho'ziq uni ifodalaydi zammadan keyin kelib ya esa kasradan keyin kelib harakatsiz belgisiz holatda cho'ziq i unlisini ifodalaydi shuning uchun haligi harakatlarning yasalishida işte, ham biz ishora qilib o'tdik vov o'zi zammaga ya esa kasraga jinsdosh hisoblanadi nuhiha mana nuhiha bu joyda mana nu hi ha vov ya demak cho'ziq unlini ifodalab kelyapti uchinchisi cho'ziq a unlini ifodalaydi bunda ular o'zlariga do jinsdosh bo, bo'lmagan fathadan so'ng belgisiz holda yoziladi masalan mishkayatun fasol so'zlari kabi demak to'rtinchisi to'rtinchi inodagi ularning to'rtinchi vazifasi hamza harfiga tayanch bo'lib keladi a bunda ya harfiga hech qanday nuqta qo'yilmaydi mana quri a quri a ya harfining yana bir vazifasi qo'shimcha vazifasi bor vadan vadan mustasno ravishda yaning o'ziga xos u ham bo'lsa biz aytib o'tdik ya bilan yakunlangan kalimalarda an fathini kelgan o'rinlarda u demak fatha an fathasi uchun an tanvini uchun tayanch vazifasini ham o'tab xizmat qiladi mana mustaqil mashg'ulot uchun e, ranglarga ajratilgan holatda yuqoridagi o'tgan qoidalarimizga misollar berilgan buni har kim o'zi o'qib oladi endi e'tiboringizga qur'oni karimdan topshiriqlarni havola etamiz qoria va humaza suralari suralari to'garak ta bilan yakunlangan oyatlari mana misol uchun ochib biz qur'oni karimdan buni ko'ramizlh mana qoria surasi to'garak ta bilan yakunlangan aksar oyatlarda to'garak ta bor oxirgi oyatda bor keyin humaza surasi to'garak ta bor mana shu to'garak ta nechta ishtirok etgan surada a mana shuni bir ko'zdan kechirib sanab chiqamiz iloji bo'lsa o'qiy oku olsak so'zlarni o'qib biz ustida e, mashg'ulot qilishimiz mumkin e, kalimalar ustida endi ya e, alfiya ya uchun esa alfiya ya uchun layl surasini mashq qilamiz layl surasida alfiyaya juda ko'p kelgan mana shu e, demak alfiyaya o'rinlarini biz sanab ko'zdan kechirib chiqishimiz kerak shams layl va zuho suralaridagi alfiyaya ishtirok etgan kalimalarni aniqlash kerak demak faqat layl emas va shamsi va layl va zuho uchala suradagi e, demak alfiyayalarni biz aniqlab chiqishimiz kerak va daftarimizga ko'chirib olishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi hech bo'lmasa mana shu shams surasida alfiyaga buncha adatda kelgan laylda buncha kelgan mana bunisida so'z oxirida kelgani bunisi so'z o'rtasida kelgani ekan deb ajratib farqlab olsak inshaalloh juda yaxshi manfaat bo'ladi muhtaram azizlar mana shu bilan oltinchi kunni ham yakunladik davondan o'tib oldik alhamdulillah inshaalloh ertagalik ya'ni yettinchi kungi uchrashuvimizda muloqotimizda yana o'qishga doir muhim qoidalardan bir ikkitasini o'rganib o'tamiz va mashg'ulot qilamiz ular e, u yerda va inshaalloh umid qilamizki bugungi darsimiz e, yana ham qulay oson va yengil kechdi alloh nasib qilsa buni buyog'iga asta asta o'rganib o'zlashtirib borsak hademay qur'oni karimga tushib olamiz alloh subhana va taolo bugungi o'rgangan ilmlarimizni o'zi manfaatli samarali ajru savobli aylasin va kelgusi ko'rsatuv orqali yana diydor ko'rishib allohning kalomini o'rganish borasidagi qadamlarimiz sobit bo'lib borishini o'zi muvaffaq etsin e'tiborlaringiz uchun tashakkur vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh